Voy. Voy. Voy, tong bo'pti-yu. Voy, bir aylanib kiray. Так, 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 qo'shni. Nima? Oching eshikni. Qalaysiz? Yaxshi. Yuring, aylanib kelamiz. Mayli. Badan tarbiya qilib. Yur. Yaxshi. Так. Keling bu yoqqa. 1 2 3 deganda yuguramiz. 1 2 3 ketdi. Так. Men yoniga kirib o'taylikchi. Так. Salom, mer. Alaykum, qalaysan? Yaxshimisan? Do'sting qani? Ha, ko'rdingizlarmi? Qishlog'imizga toza maktab ochilibdi. Yo'q-e. Ha, borib ko'ringlar. Anavi eski ko'cha yo'lida. Ketdik. Qani, oy. Eski. E, anavi nima? Anavi nima? Tepadagi mancha maktabga o'xshaydi. Toza. Yur, yurchi. Men aytgan. Ha. Yo'q, anavi baland nima? Bu yoqqa bossam bormi? Qani? Wow. Suvga qarayapti. Voy! Basseynga qara. Menimcha u yoq pulli. Bizda bo'lmasa maktabni tugatganmiz, ha? Dur, Maktab ichini ko'rib kelarman. ko'raylikchi maktabni ichkarisini. Yo'q, hojatxona. Hadi. Hadi. Bu yoq nima? Ey, bu yoqqa kelib tur. Bu yoq sport zalmi? Ha, sport zalga o'xshaydi. Mana turadigan joyi. Sarflanib. Kiyim osadigan. Ha, ikkinchi qavatga chiqaylikchi. Ey, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Hey, nima deysan? Mana bunga qara. Wow, wow. Men ketdim, men ketdim. Sakrayman. Birinchidan. Qo'y, oy. Chiqamiz. Bu yoqdan sakrab ko'raylik. Bu yerga Voy, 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 kallam, boshim. Boshim yomon og'ridi. Bu yerga chiqish ham qiyin ekan. Voy. Yur, ikkinchi etaj ko'raylik. Boshim yomon og'ridi. Так, bu yoq, ha, balkon. Bu yoq balkon. Endi bu yoqchi? Ha, bu yoq menimcha oshxona. Oshxona bu yoq. Ha, oshxona. Mayli. Oshxona bo'lsa oshxona. Qochib tur, ey. Do'st bo'lyapti. Ey, menga похуй. E? Ustozingiz yo'q, nimaga dars beryapti? Ustoz chiqib ketdi. Mayli. Так. Maktab kichkina ekan, a? Qishlog'imizda uncha odamlar yo'q, shuning uchun. Kichkina havo maqami kichkina. Joy toza havo. Bu yoqda nima bor? What? Qaraydi, menda juda ham zo'r лайфхак bor. Ye, ey, boshqa maydaga ketdik. Kichkina boshqa. Men ketdim, xullas. Yur, ketdik. Mer bilan gaplashamiz. Bu yoq pulli. Ketdik. Pulli bu yoq shuncha. Juda ham katta hovuz bu. Nima? Xafalanib ketmaysanmi? Так, nima qilyapsan bu yerda? Bora qoling. Yur, ketdik. Bu yerga boraylikchi. Pullimi? Mana bu temirchini uyida men ketganman. Qara, Ey, bu yoqqa kel. Ha, do'stlar, bu kim desangiz, bu qishlog'imizga yangi ko'chib ketgan meni ko'chib kelgan meni do'stim. Va do'stlar, xullas, o'tgan videoda meni uloqqa ketishganda, to'g'rimi? Videoni ko'rdingmi? Ta do'stlar. Do'stlar, qaranglar. Do'stlar, qaranglar, qaysi birimizni kiyimimiz zo'r. Qaysi birimiz chiroylimiz, tur bu yoqqa. Ey. Ey, shaytonvachcha, bu yoqqa tur. Ikki shoxing chiqib turibdi-yu. Urma. Qara, turma shodi. Tur. Da. Mana. Mana. И? Eshik ochiqmi? Yo'q, красота. Voy, eshik ochiqmi? Birov kirganga o'xshaydi. Qorong'i. Voy, kechqurun kirgan qo'rqaman. Kechqurun bo'ldi. Ertaga yoqtida kelaylik. Yo'q, zo'r zo'r bo'ladi obunachimizga. Yo'q, pastga qara, uy. Yo'q. Sen birinchi tush. Sen birinchi. Qo'rqib qolgan. Sen bolta ol. Bir ikki nima kerak? Sen birinchi tush. Yaxshi, men tushaman. Yo'q, просто qoch, qoch, qoch. Ha, eshikni qo'ygan. Hozir asta mana uni ol, to'g'ridan olib tasha. Ha, men videomni ko'rmadingmi? Bu yerda men o'g'irlab ketganim nima? Bu yerni, mana qishloq. Ha, qishloqi shaharda qolmoqda. E, qoch. Hech nima yo'q ekan. Стоп. Turib turchi. Так. Yur, ketdik bu yoqdan. И? Eshik yopilib qolibdi. E, qanday yopilib qoldi bu? E? Рычаг qani? Olding a, to'g'risini ayt. Qo'rqitma meni. Oldingmi? Nima olmading? Yo'q, xabar qildi, qanday chiqamiz? Oynani sindirib. Oynani sindirib. Uy, yordam. Oyna sindirgan bilan to'siq bor-u. Yordam beringlar. Uy, qoch. Men ketdim. Ey, men pastga tushaman, ketdim. Yeah. Yo'q, красота. И, рычаг yo'qmi? И? What? What? Manga qara. E. Рычаг bor ekan mana unda. Mana. Endi buni sindirib olish kerak. И? Yo'qolib qoldi рычаг. Sandiqda sandiq. O, sandiq рычаг bor ekan. Ketdi. И стоп, bu faqat soxta рычаг bo'lmasin-da. What the heck? Voy, ko'raychi. Uy, hozir. Ha, soxta ekan, bu yaramas. Joyga qo'yib qo'yamiz. Buni sindirib, bu ham soxta. Olib tashlaman. Ye. Стоп, mana oynada to'siq yo'q-u, uni sindirish mumkin-u. Biroq. Так. Hozir menga boltani berib tur. Boltani bering. Hamma narsani o'g'irlab ketgan o'g'ri. What the hell? What the hell? What the hell? Men shu oynani sindirishga boltani ber menga. Ber menga boltani. Ber. Ketmon degam yo'q. Boltani ber. Tiqib olasan. Ketmonni bir sindirib. Qabrchi. Bo'ldi, shunday oson deb o'ylamagandim. Oyna sindi. Qochamiz. Bi. What the hell? Tak, tak. Bo'ldi, chiqdi, boru. Voy. Voy. Bu yoqqa kirmayman qaytib. E, стоп. Yo'q, qarati. Senga savol, bu u yoqdagi rычаг qanday qilib yo'qolib qoldi? Qoch, qoch, qoch. Qoch. Iloh qildim, iloh qildim. Ey, turchi. Men i nima? I debdi, mana nima yashga? I o, i o. I o, hi ho. I o, i. Nima yozib ketgan? I o. Nima degani u? Kallangga mana bunaqa qilar. Qani bu yoqda nima bor? O, kirka topdim, kirka topdim, layli deymi. Tagga, hozir merdan so'rayman, merda mana shu uyni hammani tintib chiqib, hammani tuzatib, bir bola qilib tashlashimiz kerak. Ta mer ana u uyda bir narsa bor ekan. Mer ana u uyda nimadir bor. Shuning uchun bu yoqni tozalamoqchimiz. Mayli. Endi u yoq kerak emas. U yoqni ta'mirlab qo'y. Endi qishlog'imizga toza odam keladi. Yur ketdik. Uraverma, Dalboyev. Bolta emas bu. Ejodlardan qolgan, kingachuqlardan qolgan boltani bolasi bu. Yur ketdik. Ko'p mazaq qilavermang. Urmay, zayba qilib yubording. Zayba qilib yubording. Bo'ldi, kerak emas bu oyna ham. Oyna kerak emas, bu uymi o'zi? Bu uymi? Bu arvohlarga to'la makon bu. Kirka olib chiqay. Ye. Ye. Kirkani ber, kirkani ber, kirkani ber. Eshik sindirib yubor. Sindir eshikni. Dalboy. Mana bu to'rlarni tozalash kerak. Ta endi bu yoqdagi to'rlarni olib tashlaymiz. Okay, my friend. Reja yo'q ekan. Do'stlar, shu yerda video to'xtadi, hammaga xayr.